Bu bezora tabiatdagi eng beparvo jonzot. Nimaga deysizmi? Chunki har bir jonzot tirik qolish yo'lini izlasa, bunisi o'lishning usullarini qidiradi. Ammo har safar qandaydir qilib tirik qoladi. Bu mushuk hajmidek keladigan jonzotning nomi asal bo'rsig'i. Lekin uning bu kichik hajmiga qarab aslo baho bera ko'rmang. Uning yo'lida ilon bo'ladimi, sirtlon bo'ladimi, hatto fil bo'ladimi, unga butunlay farqi yo'q. Kerak bo'lsa, sherlar ham bu telba jonzotning yo'lini bo'shatadi. Qorni ochib qoldimi? Muammo yo'q. U sirtlonlarning mahallasiga bezbetlarcha kirib borib, kalta yeb bo'lsa ham tayyor o'ljani o'g'irlashga harakat qiladi. Xuddi shuncha ishkal unga dars bo'lmaganidek, u yana muammo qidirish bilan band bo'ladi. Zeriktimi? Tamom. Filni tinchini buzadi, leopard bilan kuch bellashib ko'radi. Hatto arilar ham uni chaqib oxiri zerikib ketganidan taslim bo'lib oladi. U esa asal ish bilan band bo'ladi. Asal bo'rsig'ini terisi juda ham qalin bo'lgani uchun hatto tishlagan yirtqich ham uni mahkam ushlay olmaydi. Zahriga tayangan bechora ilon ham uni chaqishdan foyda yo'qligini biladi. Chunki asal bo'rsig'i uzog'i 10 daqiqaga hushidan ketadi. Keyin yana ilonni qiynashni davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like va komment, xohlasanglar obuna ham bo'linglar. Rahmat.